Xo'p, do'stlar, bizaga Madinadan sovg'ani Hadya bo'ldi. Zo'rini berishdi va Bizga ushbu hadya bo'ldi, lekin biz ham obunachilarimizga hadya qilmoqchimiz. Madinadan, original brenddan parfyumni biri. Al Mag'ribiydan. Sharti qanaqa? Sharti men bilan sizga obuna bo'lgan bo'lishi kerakda. Menga ham, sizga ham lekin. Xo'p, yana. Kommentariyda обязательно nimadir yozgan bo'lishi kerak. Любой narsa. Ha. Qancha ko'p kommentariy yozsa, shuncha Yutish imkoniyati yutish ko'p. Imkoniyati ko'proq bo'ladi. Chunki kommentda aniqlaymiz g'oliblarni. Xo'p, qarang. Hozir aktivni tekshiramizda. Agar ana shu video hozir qo'yamiz. Bir haftada, bir hafta 50 mingta layk yig'sa, men o'zimnikini ham beraman. Ikkita beramiz. Bo'lmasa, Ikki agar kishiga. 100 mingta layk yig'sa, men hammasini beraman. Bo'ladimi? Ana uchtadan bor, ana ko'ryapsizlar. 1, 2, 3. Bu yerda ham. Menda ham 1 2 3. Ikki kishiga beramiz yo olti kishiga beramizmi? Farqi yo'q, akajon. U yog'ini o'sha payt aniqlaymiz. Может, 2 kishiga, может, 6 kishiga. Sharti, bir haftada agar 50 mingta bo'lsa, man bilan Nusratdan bitta bitta parfyum olasizlar, original 100 dollarlik parfyum. И agar 100 100 ming mingta bo'lsa, 3 tadan parfum olasizlar. Laykni bosing, komment yozing va obuna bo'ling.